Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Turk tilidan navbatdagi darsimiz. Darsimiz mavzusi turk tilida til nomlarini yasalishini o'rganamiz. Turk tilida til nomlari qanday yasaladi? Bunda millat nomiga ja, je qo'shimchalarini qo'shish orqali til nomini hosil qilishimiz mumkin. Agar so'zimiz a, i, u, u harflari, unli harflari bilan oxirgi unli harflari shu unlilardan biri bilan tugagan millat nomi ja qo'shimchasini oladi va til nomi hosil qilinadi. Ingichka unlilar i, u, u. Oxirgi unli harfi mana bu ingichka unli harflar bilan tugaydigan millat nomi esa je qo'shimchasini oladi. Ularga misol tariqasida ko'rishimiz mumkin. Hop. Buraya bakın. Bulgar diyor. Bulgar. So'zning oxirgi unli harfi a, ja qo'shimchasini qo'shamiz. Bulgarja. Bolgar millat nomi ja til yasovchi qo'shimcha bo'ldi. Endi umumiy birgalikda bulgarjamiz bolgarcha. Hop, ingliz. Ingliz. Oxirgi unlimiz i harfi je qo'shimchasi qo'shilib til nomi yasaldi shu tariqa. Inglizce. Ingliz tili ma'nosida deyiladi. Bundan tashqari nota bakın ne diyor not? Dil adı yapmak için ca eki kullanılır. Bu ek ç, p, h, k, p, s, ş, t harflerinden biriyle biten kelimeden sonra geldiğinde ça'ya dönüşür. Bu nima degani? Biz hozir ikki xil shaklini ko'rdik qo'shimchani. Oxirgi unli harfi qalin unlilar bilan tugagan so'zlar ja qo'shimchasini oldi, ingichka unli bilan tugagan so'zlar je qo'shimchasini oldi. Bundan tashqari turk tilida qattiq undosh harflar mavjud. Ch, f, p, k, p, s, sh, t harflar. So'zning oxirgi harfi qattiq undoshlardan biri bilan tugaydigan so'zlar esa cha yoki che qo'shimchasini oladi va til nomi hosil qilinadi. Buni ham misollarda ko'ramiz. Masalan, Arab H harfimiz bu yerda qattiq undosh sanaladi. Unlilar o'z kuchida qoladi. Faqat jni chga o'zgartiramiz. Arab ha til nomi yasaldi. Yine örnek Rus cha qattiq undosh s bo'lgani uchun ch bo'ldi, u bo'lgani uchun a qo'shimchasi qo'shildi. Kazak qalin unli ch bo'lgani uchun ch qozog'cha. Qozoq tili ma'nosida keldi. Qozoqcha. Umumiy hisobda turk tilida til yasovchi qo'shimchalar quyidagicha. Yana bir marta yozaman.
J. Bu tarkib undoshlaridan keyin esa H yoki Ch. Natijada 1, 2, 3, 4 xil qo'shimcha mavjud ekan. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, darslarimizni yaxshilab o'zlashtirib oling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.